O'zbekiya moviy kassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiya moviy kassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiya moviy kassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turf olam. Associated Press agentligiga Ukraina prezidenti ofisi rahbarining maslahatchisi Mikhail Podolyakni ma'lum qilishcha, agar Vladimir Zelenskiy Rossiya bilan qandaydir bitim tuzadigan bo'lsa, u holda Ukraina shaxsan iblisni o'zi bilan shartnoma tuzgan sanaladi. Boyisa Mikhail Podolyakni taxminiga ko'ra, Rossiya tinchlik bitimidan so'ng Ukrainadagi xatolari ustida ishlab yangi yurishda ularni takrorlamaslikka harakat qiladi va Rossiya yangi urushda Ukrainani butunlay yo'q qiladi. Ammo shuni unutmaslik kerakki, ayni paytda tinchlik bitimini Rossiya emas, Ukraina yolvorib so'ramoqda va rossiyalik harbiy ekspert Aleksandr Perenjivni Regnum agentligiga ma'lum qilishcha, Rossiya bordi-yu Ukraina bilan sulh tuzadigan bo'lsa, unda Moskva Kiyevga nafas rostlash uchun imkoniyat bergan bo'ladi va Ukraina ko'p o'tmay 2015-yildagi ssenariyni takrorlaydi. Unutganlar yoki eshitmaganlar uchun eslatma. 2015-yilda Lugansk va Donetsk xalq respublikalari Ukrainadan ajralib chiqish uchun kurash boshlaganda Kiyev tinchlik sulh so'rab murojaat qiladi. Bu paytda Rossiya mojaroga tashqaridan ko'makchi vazifasini bajarib aralashmagan edi. Oradan sal vaqt o'tib, Kiyev, Lugansk va Donetsk xalq respublikalari faollari bilan tuzilgan tinchlik shartnomasi buzib yana urush boshlaydi. Ekspert Aleksandr Perenjivga ko'ra, Ukraina hozir xuddi shu ssenariy ustida bosh qotirmoqda va u Rossiya hududiga, to'g'riroq, frontda Rossiya egallagan yerlarga hujum tashkil qilish uchun kuch to'plab olishi kerak bo'ladi. Endi qonxo'r Netanyaxuni Baydenga bildirgan minnatdorchiligi yu, Pentagonda Ukraina uchun topilgan 2 milliard dollar pul bilan bog'liq xabarlarga yuzlanamiz. ABC Newsga ko'ra, Netanyaxu Oq uyda Biden bilan uchrashuvda Amerika Qo'shma Shtatlariga tasavvur qiling, 50 yillik yordam uchun minnatdorchilik bildirgan. Benjamin Netanyahuga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari Isroilni u tashkil topgan kundan e'tiboran qo'llab-quvvatlab keladi va Tel-Aviv Washingtondan buning uchun juda minnatdor. Netanyahuni va'da berishcha, agar Oq uy Isroilni qo'llab-quvvatlashda davom etsa, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan birgalikda Isroil butun Yaqin Sharqda Washington manfaatlariga xizmat qiladigan tartib intizom o'rnatarmish. Bundan kelib chiqadiki, Isroil Qo'shma Shtatlar bilan birgalikda Yaqin Sharqni to'liq o'z nazoratiga olmoqchi va shuning uchun ham Washington Netanyahuga Livanga hujum qilib uni bosib olishga ruxsat berdi. Endi Pentagonda topilgan pullar haqida qisqacha axborot beramiz. Reuters agentligiga ko'ra, nimaymish Pentagon ilgarigi Ukrainaga bergan yordamlari ichidan 2 milliard dollar pul topganmish. Xo'sh, endi savol tug'iladi. Buni qanday tushunish mumkin? Javobni Reuters shunday beradi. Reutersga ko'ra, Pentagon Ukrainaga yollagan qurollar baland narxda hisob-kitob qilingan va ulardan hozircha 2 milliard dollar pul ortiqcha bo'lib chiqdi. Pentagonning 26 iyul kungi rasmiy axborotiga ko'ra, Pentagon o'sha 2 milliard dollarni ham endi Ukrainaga qurol va harbiy texnika ko'rinishida yollashi mumkin. Endi Ukraina hududida juda omadli tarzda davom etayotgan yangi mobilizatsiya haqidagi axborotga o'tamiz. 1+1 telekanaliga bergan intervyusida Ukraina mudofaa vazirligi matbuot kotibi Dmitriy Lazutkin aytishicha, butun Ukraina hududida ayni paytda frontga majburiy safarbarlik juda a'lo tarzda davom etmoqda. Boisi, hozirgi mobilizatsiyada Dmitriy Lazutkinga ishonilsa, o'zini harbiy hisobda turgan hududini o'zgartirgan kishilar ham to'g'ri frontga olib ketilmoqda. Bu degani, porani chala berganlar va harbiy hisobini Ukrainaning boshqa hududidan Kiyevga o'zgartirganlarni holiga ular poytaxtga kelishi bilan maymunlar yig'lashni boshladi degan gapdir. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.